mundaq qilman degan ifodalashdiki, shu cho'qim degan so'zni davlat tilida yeting deymiz. Bu so'zni ko'pincha bilamiz, ammo shu yeting degan so'z cho'qim degan ma'noni bildirganda ravish bo'ldi, ya'ni shu jumlada bir holat bo'lib, cho'qim mundaq degan ma'noni bildirib berdi. Uningdan sirt yeting degan bu so'z yana sifatmi bo'lib kelalaydi do'stlar. Sifat bo'lib, jumlada aniqlovchi bo'lib keldi. Ya'ni nimani bildirdi deganda, belgilik holda belgilangan, belgilik degan ma'nosi bor. Masalan, 我每天抽出一定的时间锻炼身体。我每天抽出一定的时间锻炼身体。Men har kuni belgilik vaqt chiqarib badan cheniqtiraman degan gap bo'ldi, ya. 我每天抽出一定的时间锻炼身体。Men har kuni belgilik vaqt chiqarib badan cheniqtiraman degan gap. Uningdan sirt 他的汉语达到了一定的水平，对不？他的汉语 uning hamsili 达到了 yetdi 一定的水平 belgilik saviyaga, ya'ni 他的汉语达到了一定的水平 uning hamsili belgilik saviyaga yetdi. 这是一项有一定难度的任务，对不？这是一项 bu bo'lsa bir tur. Shunami 项 degan yerda miqdor so'z bo'lib, shu 任务 vazifa degan so'zni sanash uchun kelgan miqdor so'z. 一项有一定难度的任务，对不？一定 belgilik 有一定难度 belgilik qiyinchiligi, qiyinlik darajasi bor bo'lgan 任务 vazifa. Ya'ni 这是一项有一定难度的任务 bu bo'lsa bir belgilik qiyinlik darajasi bor bo'lgan vazifa degan gap bo'ldi. Buni shunga o'xshash yeting shimo-shimoda yeting shimo-shimo degandek chog'larda 一定的时间 deymiz, 一定的难度 deymiz, 一定的水平 deymiz. Ya'ni belgilik degan ma'noni bildirib berdi, sifat bo'lib keladi. Abiyam degandek, cho'qim degan ma'noni bildirganda bu ravish bo'lib kelib, shu jumlaning 5 tilam, ya'ni ignan keyinda men cho'qim bundaq qilmasak, 我一定要学好汉语，我一定要学好国语. Men cho'qim davlat tilini yaxshi o'rganaman. 他一定是在骗你. U cho'qim sizni aldavatadi. 不要相信他. Uni ishonmang degandek. Mushundaq joylarda ishlatamiz do'stlar. O'rganib oldinglarmi? Endi mush yeting degan so'zning yana bir ma'nosi belgilik. Mushuni cho'qim bilib olinglar. Undan so'ng tövandagi ikki jumlani penlanchi yozib avatib qo'yinglar. Birinchisi, u ishqa belgilik vaqt bor. U ishqa yana belgilik vaqt bor. Sal qiyin ama jumla. Ikkinchisi, siz cho'qim mundaq qiling. Ikkinchisi, hozirgi to'rda mod bo'layotgan bir gapda boqamdiq. Siz cho'qim qissa selang degani. Siz cho'qim qissa selang. Mush jumlani penlanchida yozib avatib qo'yinglar do'stlar. Ana degan mushu 40 dars to'g'risida eng meg'izliq bo'lgan mazmunlarni men jug'lab chiqib, qaytadan dars yanglab so'zlayapman. Degandim nurg'uninglar uchur qilsizlar, ma'lum bek yaxshi qilsiz. Bu kitob demismi? Yaxshi kitob, biroq bek ijir-mijir bir darsning o'zlam 10 varaq, 10 necha varaq kelib ketadigan, 20 necha bet, Ashda kelib ketadigan yerlarim bor ekan, qaysini o'rganib, qaysini qo'yishni bilmaymi qolgandim. Siz mandaq bek yaxshi qilsiz deb darsdan boshlab olgan bo'ldik do'stlar. Ya'ni mush kitobdan eng meg'izliq bo'lgan, bizga eng ehtiyojli bo'lgan o'rganishga tegishli jumla shakllari, qurilmalar, so'zliklar ne yodlab turib, ashta o'rganib olgandan keyin andan boshqa yetaklashlarımizga tezlam o'tib ketgan bo'ldi. Shuning bilan sizning nol saviyadaymiz, asos saviyadaymiz. Mush eng asosli bo'lgan davlat tilidagi so'zliklar, jumla shakllari ashni egallab olgan bo'lsiz, keyin qadamni olmoq oson bo'ldi do'stlar. Undan so'ng mush qishning kunlarida men kunda telefon ko'rsam ko'rdiganman, 1-2 soat vaqtni o'rganishga chiqara olaydim deydigan do'stlar, men ayrim uchur qilsanglar bo'ldi. Boshpatda undar nomer bor. Agar meni qo'sha olmaydigan ahvol bo'lsa, o'zinglarning nomerini bevosita qoldirsanglar bo'ldi. Atrofinglarda davlat tili o'rganishga ehtiyoji bor, qiziqishi bor. Burundan o'rganayotgan lekin bir ilgirlash bo'lamagan, bundaq tunishinglar bo'lsa-mu ko'plab taqib qo'yinglar do'stlar.